mana davom ettiramiz do'stlar demak ch et degani et degani de bajar degani men buni tushuntirganman bajarma degani e, net degani ya'ni inkor yoki bo'lmasam ket degani chunki et bu go'sht yeyish asli kelib chiqishi e qilib t tashlab yuborgan e, ya'ni ovqatlanish agar ovqatlanayotgan odamni yaqiniga kelsa sen et yeyishingizga ruxsat bersa katta hayvonlar ham ovlaydiku u unda agressivligi oddiy agressivlik bo'lgan men nariroqda ye bu tomondan ye yoki bo'lmasam o'zingga yarasha uni haydashi bu u etga inkor ya'ni o'sha stolda o'tirishi yeyishi nima bo'lsa ham o'sha yerda birlashishi et biror narsani bajarishga qo'shilishga inkor bu k bilan bo'ladi ket berd r inkori kir o'ldi inkori ko'l va hokazo demak ch e, et degani e, bajarish et tamom assalom demak ch o'sha o'sha narsa bajariladi cheti e, e, bu yerda amalda bo'ladi misol uchun nonni sindirsaniz ham cheti e, e, masalan o'sha olmadan misol keltiramiz bor narsadan biz resurslardan foydalanamiz əl alfabitdan foydalanamiz alfavbit bu odam ota moma havo asosan odam sifatida ikkovdan bittasi ishlatiladi momahavoni qorni odam otani kuchanishi narsa ko'tarish va hozo kecha men xato qildim nima nimade nima dedim d o yotganda moma havo yotganda d o'sha qorniku asli kelib chiqishi moma havoni homiladorligidagi qorni d o d o'sha d deb tovush chiqadi d hozirgi shaklda o'sha do'ng dumaloq doira hammasi shundan kelib chiqqan lendagi d demak ndda de, bitta d bitta dong deganida de. endi qaranglar agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa nimani odam moma havoni ds o bo'lsa balandda bo'lganda ham balandni ham bildiradi o og'z shakliku balandda chiqadi tikka turganda odam demak do degani qorni balandda degani qorni bilan yonga pastga yotolmaydi homilador moma havo demak do degani aynan qornini tepaga qilish bo'ladi o'shaning uchun bolaga biz do qilasizmi deysiz eski so'zda bu do qilasizmi deysiz uni amalga oshirish r yo g' bo'ladiku to'g'rimi uni u so'zni o'zgartirmaydi uni amalga oshishini biladi u pasayish or o'shani amalga oshirish demak do o'sha yotish bo'ladigan bo'lsa dor biz bilamiz dor balandga odamni osish o'zi aslida kelib chiqishi qorindan kelib chiqqanku d o'sha d qornini o'zi baland bo'ladi mana ko'ryapsizlarmi keyingi u dor tanani or qilish osish demak dor yotish degani o'zi shunday bo'ladigan bo'lsa do dormir deb aytiladi dorm deb lekin dormi deydi frans tilida dormi degani uxlash degani yoki dormitoriy deydi yotoqxona degani qolganlarni ham chiqarib beraman hech qanaqa muammo emas menga bir bir haligi mana formulaga mana u soni qo'yib ko'ringchi deganingiz xolos qayta qayta ham qo'yaveraman любой tilda olib chiqing demak uni dog'mi bo'lsa o'zbeklar bedorman deydi o'sha dorni aytadi bedorman degani dorga osilmayman degani emas uxlolmayapman degani kichkina bolaga do qilasizmi degani rni aytish shart emas uxlaysizmi degani umma ichasizmi lalla ichasizmi biri fransuz tilida biri boshqa tilda biri fars tilida bu bunaqa emas bizni onalarimiz eslagan o'sha o'sha qadimiy tilni davom ettirgan chunki faqat bolalar <laughs> tilida o'tganda biz misol uchun hozir <laughs> yangi qoida qabul qilsak bolachalar <laughs> hali tushunmaydida onalar o'sha eski o'ziga onasi o'rgatgan <laughs> yo'sinda <laughs> o'rgatadi o'shanga miyasiga shakllanib qolgan o'shaning uchun alla aytadi hali ham alla nimaligini ham chiqarib bergan bu judayam qiziq olloh bilan bog'liq alla <coughs> ya'ni bu chekkadan u chekkasiga boshidan oxirigacha a o'sha harakat l joylashish keyin ikkala l ikkala oyog'i ikkala burchagi ham eng past holatda bo'lgan turg'un holat bunday ko'ringlar to'rtta burchagi bor beshikni ikkita burchagi emas ana shu bu a holati keyin l holati keyin полносью tekis bo'lgan holatda l keyin yana narigi tomonga harakati a bu oxirgi holat yana qaytadi ya'ni bitta to'liq serkl ya'ni sivilizatsiyaning e, boshidan oxirigacha al boshlanishi la tugash tamom vassalom al o'tmish la kelajak ha qo'lida allah degani qo'lida degani, degani. zamon qo'lida degani bu e, bu davrning e, dunyoni boshlanishi bilan uni oxirigacha e, qo'lida degani damom asalom boshqa hech narsa emas alla degani ham shu arra degani u kuchanish bilan a e, harakat e, sekinlashadi a e, e, ya'ni masofani uzalishi kamayadi r kuchayganda o'shanin r bo'ladi r bo'ladi kuchayish kamayib a oshadi juda yam qiziq bu bu ham fizika amma ra bu bularni hammasini chiqarganman bunda hech qanaqa muammo yo'q do'stlar demak nimaga kelaylik o'sha geometrik geometrik figuralarga kelaylik chet tushunarli demak hech qachon markazi birlashmaydi cheti ch et bo'ladi xolos o'shani uchun uchrashuvda ham u kichkina qismlari u u u bo'ladi u ch ya'ni kichkina joylari u to'planadi ra amalga oshi sh tanalar u birlashadi v emas degani tanalar birlashmaydi ya'ni markazlari birlashmaydi chetlari birlashadi odam ham shunaqa ichiga bir birini ichiga kirib ketmaydiku o'shanin uchun uchrashuv degan ma'nodan kelib chiqqan demak ch barmoqlarimiz bo'lsa barmoqda gaplashamizku barmoqlarimizni bir birimizga tekkizish ekan deydi tushunarlimi vizit degan so'z ham shu iz iz qiladi i o'sha e, uzun yo'l ketadi t e, e, o'sha nimaga turgan holat odamlar ya'ni qo'zg'almas daraxtdan olinganku yani, odam qo'zg'aladi faqat o'sha i bo'lib qo'zg'alib e, izit bo'ladi lekin siz qaytib kelasizda v shamolda haligi daraxtni nimasi ikki tomonga qaragan qarama qarshi tomonan qaytib joyingizga qaytasiz o'shan uchun vizit bo'ladi masalan biron joyga vizit bo'lsangiz siz qaytib kelasiz uyingizga mana farqi nimada demak cheteriga kelaylik ku'pga kelaylik u bo'lsa har qanday chuqur o'zi tabiiy chuqur hayvon yasaydimi suv kovlab yasaydimi qo'lingiz bilan kovlaysizmi qo'lingizda yo suv so'raysizmi hovuch qilib piyolani shaklida bu u bo'ladi siz suv so'ragan holat suv ichayotgan holatda ovoz chiqargan holatingiz demak demak u bo'ladigan bo'lsa siz keyinchalik inson lopatkalar ishlatadiku qurollar ishlatadi hayvonlar ishlata olmaydi hayvonga o'xshab qo'lida kovlamaydi unda e, kesilib kovlanadi eng e, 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 ratsional chuqur e, kovlashni eng ratsional usuli to'rtta nima qilasiz o'ziz e, xohlagancha kengroq va kamroq mehnat sarflaydigan aynan to'rt burchak to'rt tomondan olasiz unda to'rt tomoni burchak bo'lsa burchak ham ko'rdingizmi ch kichkinalar ur to'planadi u ham to'planish o'shani amalga oshir ur b bo'lmoqku ya'ni kichkina qismlari birlashadi o'zi yuzasi tomonlar yuzasi birlashmaydi kichkina qismlari birlashadi o'shann uchun bur chak bo'ladi ch kichkina a k o'sha makondan obyektni ajratib olish tomos demak to'rtburchak qilasiz o'sha narsani u u u shaklida bo'lishi u bo'ladi agar u shaklida bo'lmasdan maslan to'rtburchak qilib kessangiz unda inkori bo'ladi kub bo'ladi kub bo'ladi endi vertikal o'sha kovlagan joyingiz vertikal vertikal bu daraxtdan olingan tik mana o'zbekchada tik vertikalda ham tik bor vertikal aslida degan tik qarasangiz eng chuqur joyi nima bo'ladi t vertikalku tub bo'ladi chuqurni tubi daryoni tubi deysiz mana gap qayerda do'stlar juda yam qiziq demak demak ch bo'lsa Uh, uh, ch et bo'lsa ya'ni o'sha chetingni ya'ni barmoqlaringni uh, uh, e qilgin uzoqlashtirgin degani ch e e t nimani e ch ni e t qilgin uzun bo'lib qilgin uh, o'sha barmoqlaringni e o'shanda ir qilgin ir ya'ni to'g'ri qilish irmoq yoki tir dedimku tirnoq tire borku yoki deydi nimada fransuz tilida i to'g'ri chiziqda endi